Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugün sizler bilan onlayn mashg'ulot darslarini boshlaymiz. Jizzax Politexnika instituti, sanoat texnologiyalari fakulteti, umumtexnika fanlar kafedrasi, nazar mexanika fanidan masofaviy ta'lim bo'yicha ma'ruza mashg'ulotlarini olib boramiz. O'qituvchi Parmonov Abdutolib. Mavzu nazari mexanikaga kirish, reja, umumiy tushunchalar, statikaning asosiy tushunchalari, statik aksiomalari, bog'lanishlarning asosiy turlari va ularning reaksiya kuchlari. Birinchi demak, umumiy tushunchalar. Nazari mexanikada material jismlarning harakati va muvozanati o'rganiladi. Nazari mexanika kursi odatda klassik mexanika deb ataladi. Mexanikaning asosiy qonunlarini dastavval Galiley va Newton bayon etganlar. Nazari mexanikaga qo'yilgan masalalarning qanday nuqtai nazardan tekshirilishiga qarab 3 qismga: statika, kinematika va dinamikaga bo'linadi. Nazari mexanikada, demak, statikada jismlarning muvozanati ularga qo'yilgan kuchlarni qo'shish va ayirish bu kuchlarni ta'sir jihatidan ekvivalent bo'lgan boshqa kuchlar sistemasi bilan yoki bitta kuch bilan almashtirish masalalari o'rganiladi. Kinematikada jismlarning harakati tekshiriladi, ammo harakatni vujudga keltiruvchi kuchlar nazarda tutilmaydi. Faqat geometrik nuqtai nazardan o'rganiladi. Dinamikada esa jismlarning mexanik harakati shu harakatni vujudga keltiruvchi sababga, ya'ni ta'sir etayotgan kuchga bog'lab o'rganiladi. Moddiy nuqta mexanika masalan yechishda hajm va shaklning ahamiyati bo'lmagan ma'lum miqdordagi massasi bir nuqtaga joylashgan deb tasavvur qilinadigan jismga aytiladi. Masalan, Jizzax va Samarqand o'rtasida harakatlanayotgan avtomobilni olsak, mashina o'lchami o'tayotgan masofaga nisbatan juda kichik bo'lganligi sababli moddiy nuqta deb qarash mumkin. Mexanik harakat jismlarning fazoda bir-biriga nisbatan o'z joylashgan o'rnini o'zgartirishga aytiladi. Masalan, uy va institut o'rtasida harakatlanayotgan avtomobilni olsak, o'z o'rnini uydan institutga o'zgartiradi. Demak, u mexanik harakat tufayli shoqolga keladi. Demak, tabiatda harakatlanayotgan har qanday jismning harakati mexanik harakat bo'lar ekan. Kuch har doim vektor qiymatdan iborat bo'ladi. Har doim uning moduli, ya'ni son qiymati, yo'nalishi va qo'yilgan nuqtasi bizga ma'lum bo'lishi shart. Bu statikaning asosiy tushunchalari. Kuch jismning muvozanatini yoki inersion holatini o'zgartiruvchi sabab. Kuch miqdori kuchning miqdorini o'lchash uchun uni biror kuch birligi deb qabul qilingan kattalik bilan solishtirmoq kerak. Kuch birligi qilib texnik sistemada kilogram, xalqaro sil sistemada Newton qabul qilingan. Kuch yo'nalishli bo'lganligi uchun vektor miqdordir. Shunga ko'ra kelgusida kuchni vektor bilan tasvirlaymiz. Vektor kesmasining uzunligi ma'lum masofada kuch miqdorini, vektorning yo'nalishi esa kuch yo'nalishini va ta'sir chizig'ini tasvirlaydi. Mana ko'rib turibsiz, demak, A nuqtaga kuch qo'yilgan nuqta, A B esa kuch vektori hisoblanadi. Shtirhlangan chiziqlar esa u kuchning ta'sir chizig'ini ifodalaydi. Statik aksiomalar. Birinchi aksioma: yo'nalishlari qarama-qarshi son qiymatlar o'zaro teng va ta'sir chiziqlari bir to'g'ri chiziq bo'ylab yotuvchi ikkita kuchlar sistemasi o'zaro muvozanatlashuvchi kuchlar sistemasi deyiladi. Demak, ko'rib turibsiz, F1 kuch va ta'sir chiziqlari bitta to'g'ri chizig'da yotibdi, F2 kuch. Bular demak o'zaro miqdor jihatdan teng. Demak, ta'sir chiziqlari bitta, demak bular muvozanatlashuvchi kuchlar sistemasi deyiladi. Ikkinchi aksioma: agar biror qattiq jism muvozanat holatda yoki qandaydir qonuniyat bilan harakat qilayotgan bo'lsa-yu, shu jismga yuqorida aytilgan o'zaro muvozanatlashuvchi kuchlar sistemasi qo'ysak yoki undan shundaylarni olib tashlasak, ushbu jism o'zining muvozanat holatini yoki tegishli qonuniyat bilan qilayotgan harakatini davom ettiradi. Misol uchun, jism dastlab F kuch bilan u tinch muvozanat holatda turgan bo'lishi mumkin yoki tekis harakat qilib ketayotgan bo'lishi mumkin. Demak, unga ikkita F1 va F2 muvozanatlashuvchi kuchlar sistemasini qo'ysak, demak F kuchi ta'sir chizig'i bo'ylab bu demak jism o'zining tinch holatini yoki tekis harakatini saqlab turaveradi. Bu demak ikkinchi aksioma. Uchinchi aksioma: agar biror qattiq jism muvozanat holatida yoki qandaydir qonuniyat bilan harakat qilayotgan bo'lsa
va shu jismning biror nuqtasiga qo'yilgan ikkita kuch vektorini shu vektorga qurilgan parallelogramning diagonaliga teng bo'lgan boshqa bitta kuch vektori bilan almashtirsak, jismning muvozanat holati yoki ilgarigi harakatini o'zgartirmaydi. Mana demak, jismning A nuqtasiga F1, F2 kuch qo'yilyapti. Demak, bunga yasalgan parallelogram diagonal bo'ylab uning teng ta'sir etuvchisi yo'naladi ekan. 4-chi aksioma: agar ikkita jism bir-birlariga ta'sir ko'rsatayotgan bo'lsalar, ular muvozanat holatda bo'lsalar, ularning bir-birlariga ta'sir kuchlarining son qiymatlari teng, yo'nalishlari qarama-qarshi bo'lib bir to'g'risida yotadilar. Bu aksioma ta'sir va aks-ta'sir aksiomasi deyiladi va quyidagicha ifodalanadi. Masalan, agar A jism B jismga kuch bilan ta'sir qilsa, u holda bir vaqtning o'zida B jism ham A jismga shunday kuch bilan ta'sir qiladi. 5-chi aksioma qotish prinsipi: kuchlar ta'sirida deformatsiyalanayotgan jism muvozanat holatda absolyut qattiq jismga aylansa, uning muvozanati o'zgarmaydi. Masalan, egiluvchan sterjin muvozanat holatida absolyut qattiq sterjinga aylansa, uning muvozanati o'zgarmaydi. Demak, keyingi rejamiz bog'lanishlarning asosiy turlari va ularning reaksiya kuchlari. Bu yerda demak, jismning holat va harakatni cheklovchi sabab bog'lanish deb ataladi. Mexanikada bog'lanishlar qattiq va elastik jismlar vositasida bajariladi. Bog'lanishni jismga bergan ta'sirni ekvivalent kuch bilan almashtirish mumkin. Uni bog'lanish reaksiyasi deb aytiladi. Jismning bog'lanishga ta'sirini bosim deb aytiladi. 6-chi aksioma, demak, buni 6-chi aksioma kelib chiqadi. Har qanday bog'lanishdagi jismni erkin jism deb qarash uchun bog'lanishlarni bog'lanish reaksiya kuchlari bilan almashtirish kerak. Bu aksioma bog'lanishdan qutulish prinsipi deyiladi. Bu aksiomaga asosan jismga ta'sir etuvchi kuchlar sistemasi qatoriga bog'lanish reaksiya kuchlarini ham qo'shish kerak. Odatda ular noma'lum bo'lib, berilgan kuchlar sistemasining muvozanat shartlaridan topiladi. Bog'lanishdan qutulish uchun bog'lanish reaksiya kuchining yo'nalishini aniqlash ahamiyatlidir. Bog'lanish reaksiya kuchining yo'nalishini aniqlashda quyidagidan foydalanish lozim. Bog'lanishdagi jismning harakat qaysi tomonga cheklangan bo'lsa, reaksiya kuchi shu yo'nalishga teskari yo'nalgan bo'ladi. Bog'lanishning turlari va bog'lanish reaksiyalari ishqalanishi mavjud bo'lmagan bir necha bog'lanishlarda reaksiyaning yo'nalishi qanday bo'lishini ko'rsatamiz. Demak, silliq sirt uchun. Demak, ko'rinib turibdi, silliq sirtda demak, bog'lanish reaksiya kuchi jism tegib turgan tekislikka nisbatan perpendikular ravishda qo'yiladi. Mana demak, 7-chi shakl. Agar tegib turgan sirtdan birorta nuqta bo'lsa, u reaksiya kuchi ikkinchi sirtga o'tkazilgan normal bo'ylab yo'nalgan bo'ladi. 8-chi shakl. Demak, mana 8-chi shaklga e'tibor beramiz. Mana demak, 8-chi shaklimizda sakkizinchi shaklda demak, mana jism tegib turgan qirra, yani tekislikka tegib turibdi. Demak, bu holatda tekislikka perpendikulyar o'tkazsak, demak, bunga o'tkazilgan normal reaksiya kuchi o'shanday bo'ladi. Mana bu tomondan ham vertikal tekislikka tegib turibdi. Demak, bu vertikal tekislikka gorizontal ravishda reaksiya kuchi o'tkaziladi perpendikulyar ravishda. Bu holatda endi qirrasi tegib turibdi. Qirrasi tegib tursa, endi jismning tekisligiga nisbatan perpendikulyar ravishda o'tkazish kerak. Mana bu rasmda ko'rib turibsizlar. Demak, qandaydir jism ip, arqon yordami yoki zanjir, sterjin yordamida osilgan holatda turibdi. Bu holatda jismning reaksiya kuchi, demak, shu osilgan tomonga qarab yo'nalgan bo'ladi ekan. Bu 9-chi shakl. Mana demak, ip, qayish, zanjir, arqon, tros yordamida bog'lanishlarda aytib o'tdik bo'ya. Endi silindrik sharning zoldirli g'ildirak podshimnik. Demak, bu 10-chi A shaklida ko'rsatilgan bolt va bir kiygizilgan butulka ikkidan iborat ana yerda bolt deyapti. Butulka 2. Mana butulka. Uzr, sal o'tib ketyapti. Qozonisi demak, jism shakliga tekislik perpendikulyar bo'lgan sharning o'qi atrofida aylanishi mumkin, ammo sharning o'qiga perpendikulyar yo'nalish bo'yicha harakatlana olmaydi. Shuning uchun silindrik sharnirda reaksiya kuchi sharning o'qiga perpendikulyar bo'lgan tekislikda yotib zanjir o'qini kesib o'tadi. Sharning o'qini kesib o'tadi. Keyingisi sterjin yordamida bog'lanishlar, keyingisi zoldir va taktovon
Podpyatnik yordamida bog'lanishdir. Bularni demak xuddi shunday bog'lanishni siqib tirilib turgan podshimlik, zoldirlik, g'ildirak vositasi bajarilgan ko'rish mumkin. Odatda bu takto podpyatnik deyiladi. Fotoapparatlarning shtativida zoldirli tutqich, inson va hayvonlar ko'pgina suyaklarining birlashgan joylari zoldirli sharnirga misol bo'ladi. Demak, mana shu bilan mashg'ulotimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. E'tiborlaringiz uchun.